Bu yilni eng trendli ветровка lari aksiyada 119 900 so'm. Xabaringiz bor, eng sifatli urf-bob kiyimlarni maksimum past narxda aksiyaga qo'yib kelamiz. Bu safar sizga shunaqa zo'r ветровка larni olib keldik, aka. Ularni bitta ko'ring-da. Yengilgina, har kunlik kiyishingizga juda ham qulay. Ichidagi astarlari ham аккуратный qilib tikilgan. Sifatini qisman bo'lsa ham tushundingiz, to'g'rimi? Tezroq kelib olishga ulgurib qoling. Premium oyoq kiyimlar bilan sifat bo'yicha deyarli farq qilmaydigan oyoq kiyimlar aksiyada 129 900 so'm. Кожа sini yaltirab turishdan sifati o'zingiz tushundingiz, aka. O'rtacha yumshoqlikda bo'lgani uchun umuman chizuv tushib yoki sinib ketmaydi. Qarang, har xil топовый modellardan qo'yganmiz. Xohlasangiz oddiy ipli, xohlasangiz mana bunaqa rezina ipli variantlaridan bor. Аккуратный, stilli kiyinaman deydigan yaqinlar uchun mana bunaqa подошва si oq ranglilari aniq mos keladi. Aksiyamiz 14-dan 17 fevralgacha Battenni hamma filiallarida bo'lib o'tadi. Batten sifatli kiyim qimmat degani emas.